Selam hamiye, selam lan kudur, selam lan. Bugün Grand Mobil Airport'amız yerle, tak yerle. Bugün sırada sargın abnavliyna hakkıda it putaman ve bugünkü asosiy narsamız craft'ta. Bu nasıl köpçülük yok adı, kere bu zaman bana uzunca başı da yoktu. Craft bu, kanaka narsa, craft bu inventardaki narsalar, başka narsalar. İyi onu görsesegen buladı kutorum. Ben maşine Skyline, Nomine yor orta lekin kraska jiyala. Hatta bu galuboy svet koysa ham mashita zo bo'lar. Paul Walker ga o'xshatib turib fanatiman ma Paul Walkerni. Qanaqa geylik deb aytib tursa ham bo'lardi. Vay. Tak. Craft inventarga o'tamiz. Inventarga o'tsak, bu yerda sazda predmet bor. O, maskalar, vashita zo'r maskalar ko'ryapman men. Svetofor nima bu svetofor kanak takamiz buni katga takamiz buni bu predmet starka voy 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 vashiku skinchiklar mashina ham bor ekan oh Porsche Mission R xo'sh jigarlar craftda mashina narsalar kerak bo'ladi bu narsalarni biz topishimiz kerak buni menimcha o'ylashim bo'yicha survival o'yinlarini o'ynaganlar va yaxshi bo'ladi narsalarni topib turib craft qilib yig'ib o'sha narsani yasashadi vashita zo'r kamenni craft menimcha bu ham craft anakasidan bittasi jelezo xullas mana shu narsalarni biza ishlab topamiz bu yerda legendarniy o legendarniy vortex o bu narsani hali grand erpada ko'rmaganman ya'ni birinchi ya'ni yangi narsa o ustoz shifu man buni bilmayman multfilmni man ko'rmaganman vashida bu kim bo'ldi tushunarli bildim nomi esimda yo'q redki okey обычный o'zi negadir ishlamay qoldi aylincho tak inventarni o'zgartirishlar normalniy bo'lgan manimcha server otib yubordi manda ha yo'q otib yubormagan ekan tak da magazinga o'tamiz negadir ishlash chala bo'lib turibdi vashida bilmayman nega hozir ko'ramiz xullas nimani aytmoqchi edik xo'sh inventar craft va shu narsalarni yig'sak bo'ladi ya'ni biza shu narsani yasaymiz va shu narsani polnisi shu narsadan soqqa qilamiz tak bu yerdan chiqib turamiz xo'sh craftni ishlash qanaqa bo'ladi craft katta va ko'rsatib o'tamiz craft batareyada garelda yo chatda nimaga chiqib ketdik va arzamasdi top mestalardan bittalar joylardan joylashgan xo'sh mamut degan ustroystvo работа dani bosib yuboramiz biza boshladik уже tak biza mana bu chuqurlikka tushamiz nima deyishardi bu joyni ko'ringlar kitob ko'proq o'qinglar kitob ko'proq o'qisanglar normalniy bo'ladi xo'sh metkaga yugurmasdan mana bu yerda biza nimasini oting odi nima ekanmi krika qirqa ekan buni odi man 40 000likdan olib qo'yibman bir dona bor tak inventarga o'tamiz va shu yerda mana buyerda nedat okey endi yuguramiz o'sha yerga va bu yerda bizaga streka pastga chapga pastga chap chap va bizda kraftimiz o'xshadi kraftimizni yo tovba nimaga biza unaqa deb olibmiz charchadim jigarlar soat 12 bo'ldi soat xo'sh ya'ni biza hozir bu yerda shaxtasida ishlab mana shu narsani yig'amiz bu yerda bizaga predmetni berib turibdi mana man uncha informatsiyaga ega bo'lmaganim uchun tilim aylanmayapti informatsiyaga ega bo'lib turib hozir ko'proq ishlaganimda man bilardim nima nimani qilar ekan hali hech kim bugun birinchi kun bilmayman nima bo'ladi
Mashina san ko'p beryapti menga, уже 10 bitta borgan, sazdat predmet любой bittasiga mana bitta bosib turib qisek 000 000 ham tushunishim bo'yicha, bu Muhammad etganlar bo'yicha arenada kirib arenada yutganda ham nimadir berar ekan eshitdim-da, nimadirlari bor. Ya'ni bor nimadir qilib beradi. Bu yerda ham shu anakasini beradi, ya'ni predmetini beradi. Yo'q, prostata kirgan joyimizni qaraylik, chiqaylik bu yerdan. Va xo'sh. Bitadigan bo'lsa yana nima bor? Craft'ni hali shu o'zim nimadir yig'ib ko'rmadim, nimadir yasab ko'rganimdan keyin u yog'i yana informatsion video bo'ladi. Ya'ni bugun shu obnovlenada nima qo'shilganini ko'rsatib o'tdik. Biz craft'dan ham chiqib ketdik уже. Shuning uchun boshqa narsaga o'tkazaveramiz videoni. Ya'ni bespilotnik case. Bu yerda Muhammad ham tushuntirib berdilar. Man kimdandir informatsiya olmasam video qilolmayman. Chunki Grand Theft'da kam o'ynaganimdan keyin faqat obnovleniyalar, eventlar uchun kirganim uchun mana shuning uchun informatsiya manda kamroq. Har kuni kirayotgan Muhammaddan so'raganimda informatsiya berishdi. 250 rubl donat qilganingizda sizlarga bitta bесплатный кейс berar ekan, 500 ta qilsa ikkita berar ekan, xullas zo'r ekan. Va открыть кейс можно более 3 раз 24 soat. Uni bilmadim, lekin 3 payday qilganda yo o'shanda beradi yoki 24 soat onlayn bo'lganda. Unisini ham bilmadim lekin. Va bu yerda normalniy mashinalar bor, vashida zo'r mashina bor kerak bo'lsa. Range Rover Wagon. Bunu siyam kayıp olsa gerek. Kendi yangi kes o. Panda. Yıldızlar Cengi. Hulk. Naruto olmadı bu. De Naruto iken. 170. 180 koyun. Mabutta yana bitti. Bugatti. Nagia. Anaka. Va menga yoqqan Rolls-Royce Mansory karbon versiyasi. Va shit. 180. Endi shans ozroq bo'ladi. Kamda bir 50 ta 60 ta oshgan odamga Bugatti Spartak tushib qolishi mumkin. Ko'zim uzolmayapman jigarlar. Va shit, Mansory tushib qolishi ham mumkin. Range Rover'ing kerak emas, E38 ham kerak emas. Nima gellikka Rolls-Royce Cullinan Kiawi deb yozib qo'yibdimi? I Mercedes G63 Mansur. Biz ham yanglishtirib qo'ydi, videoni ham yanglishtirib qo'ydi. Yavrovardi xullas. Shu kes va Tamay Wengelby. Bu bashita. Tamay bilan Wengerbin skilllari ham bor ekan. Mercedes lar. Gap yo'q. Lekin Tamaybmi, BMW skana, KS skana. KS yoki bormi unda? Mayli. Qarochi jigarlar, shunaqa yangilanish bo'ldi. Inventarim o'zgardi, bu yerda eksklyuzivda bilmadim, hech narsa yo'q. O, bor ekan. Pak atnashilatni. Şeyni protivni viru armazini krika. Pa 500 ming rubl berakan. O normalni. Va 13 fevral kuni zombi event qo'shiladi. Uni ham videoga beraman deganlar. Paka, sog' bo'linglar.